Bir tomonda mas'uliyat, va'da. Ikkinchi tomondan esa muhim kun, muhim daqiqalar. Ey, arosatda qoldik. Lekin hurmatli mijozimiz turib turgan bo'lsa, bu daqiqalarni o'tkazib yubormaymiz. Bir kun, ming kun emas, inshaalloh to'g'ri tushunadi degan umiddamiz. Bir kunga sal kechroq boradi. Biz to'g'ri tushundik degan umiddamiz. O'zbekiston tanladik, ish to'xtatdik, xudo xohlasa. Xotirjam aroq bilan o'yinlarni o'tkazib olib turib, keyin ishni boshlaymiz, xudo xohlasa. Alloh o'yinchilarimizga g'alaba qozonish nasib qilsin. Bu g'alaba bitta o'yinchilarimizniki emas, butun yurtimizniki inshaalloh. Kommentariyaga omin deb kelish esdan chiqmasin. Salomat bo'linglar. Bir tomonda mas'uliyat, va'da. Ikkinchi tomondan esa muhim kun, muhim daqiqalar. Ey, arosatda qoldik. Lekin hurmatli mijozimiz turib turgan bo'lsa, bu daqiqalarni o'tkazib yubormaymiz. Bir kun, ming kun emas, inshaalloh to'g'ri tushunadi degan umiddamiz. Bir kunga sal kechroq boradi. Biz to'g'ri tushundik degan umiddamiz. O'zbekiston tanladik, ish to'xtatdik, xudo xohlasa. Xotirjam aroq bilan o'yinlarni o'tkazib olib turib, keyin ishni boshlaymiz, xudo xohlasa. Alloh o'yinchilarimizga g'alaba qozonish nasib qilsin. Bu g'alaba bitta o'yinchilarimizniki emas, butun yurtimizniki inshaalloh. Kommentariyaga omin deb kelish esdan chiqmasin. Salomat bo'linglar.